eritmalar natriy yadid va kalsiy bromidning massa ulushlari teng bo'lgan eritmasi mavjud bu eritma mol miqdorda natriy karbonat bilan ta'sirlashib o'n besh gramm cho'kmani hosil qilishi ma'lum bo'lsa xuddi shunday tarkibli eritmadagi galogienlarni to'liq cho'ktirish uchun kumush nitrat massasini aniqlang o'n yitti foizli demak birinchi bo'lib kaltsiy bromid bilan reaksiyaga kirishadi uh, natriy karbonat ushbu reaksiyani yozib olamiz natriy yadid bilan natriy karbonat reaksiyaga kirishmaydi bu reaksiya natijasida kalsiy karbanat cho'kmaga tushadi va natriy bromid hosil bo'ladi natriy bromid va kalsiy karbonat hosil bo'ladi Xo'p, 100 g kalsiy karbonat, ya'ni 1 mol kalsiy bromid bo'lsa massasi demak 200 1 molning massasi 15 g cho'kma hosil bo'lsa qancha kalsiy bromid ishtirok etganini reaksiyada topishimiz mumkin bunda 30 g chiqadi yoki bo'lmasa molini hisoblashimiz mumkin 0.15 mol 0.15 mol kalsiy bromid reaksiyada ishtirok re etgan demak 30 gramm bo'lsa natriy yodid ham o'ttiz gramm bo'lishi kerak chunki massa o'lushlari teng deb aytilyapti massa o'lushlari teng endi 30 gramm natriy yodidni molini hisoblaymiz 1 mol natriy yodid 150 yuz 30 gramm gram bo'lsa 0.2 mol natriy yodid bilan kumush nitrat reaksiyaga kirishsa kumush yodid cho'kmaga tushadi va natriy nitrat hosil bo'ladi natriy nitrat hosil bo'ladi 0,2 ikki moliga nol mol kumush nitrat ishtirok etadi va kalsiy bromid bilan reaksiyaga kirishsa kumush nitrat demak kumush nitrat kumush bromid cho'kmaga tushadi bromid ikki molekula va kalsiy nitrat hosil bo'ladi ikki molekula kumush nitrat ishtirok etadi kalsiy nitrat hosil bo'ladi demak reaksiyaga kirishayotgan kalsiy biromidni moli nol o'n besh mol bir moliga ikki mol ta'sirlashyapti nol o'n besh moliga nol uch mol ta'sirlashadi nol uch va nol ikki umumiy moli nol besh bo'ldi umumiy galogenlarni cho'ktirish uchun 0,5 besh mol sarflanyapti bir yuz yetmish grammini demak massasini hisoblasak bo'ladi bir yuz yetmishni ko'paytiramiz nol beshga sakson besh gramm chiqadi sakson gramm kumush nitrat bu o'n yetti foizli yeritmada o'n yetti foizni tashkil etadi yuz foizini hisoblaydigan bo'lsak umumiy massa eritmani umumiy massasi demak besh yuz gramm chiqadi 500 yuz gramm d variant bu yerda ozgina ko'rinmay qolibdi shu besh yuz bo'lishi kerak